Assalomu alaykum do'stlar. Biz bir chaqiruv bilan keldik bir obyektga. Ya'ni bu obyektda servis xizmati kerak bo'lgan ekan, ya'ni quyosh panellari qo'yilgandan keyin ishlamay qolgan ekan. Xo'sh, bu obyektni biz ko'zdan kechirdik. Hozir juda ahvol og'ir. Mana ko'rib turishlaringiz mumkin. Daraxtlar tagiga o'rnatib ketgan quyosh panellarni. Bu yerda juda o'sha o'z standartlari bo'yicha qo'yilmagan quyosh panellar, agar ko'rishlaringiz mumkin. Alyumin krepleniya o'rniga ugunlik qotirilgan ramkasiga bu shamolda keyinchalik uchib ketish ehtimoli juda katta. Yana katta kamchiliklardan bu daraxt tagiga qo'yib qo'ygan. Hop, hozir shamol juda kuchli bo'lyapti, ovozim yaxshi eshitilmayapti menimcha. Konstruksiyani ham ahvoli juda og'ir. Bu alyumin krepleniya o'rniga qo'yilgani bu noto'g'ri. Mana panellarning ichki tarafini teshadi, ya'ni ramkasini bu keyinchalik shamolda o'ynab, u alyumin yumshoq bo'lgani uchun lift paydo bo'lib chiqib ketishi mumkin. Xo'sh, bu yerda ko'zdan kechirib chiqsak, panellarni sinig'i ham bor ekan. Nima kelib tekkan bu panelga bilmayman, lekin juda qattiq, ya'ni juda kuchli zarba bilan u urilgan nima bo'lsa ham. Hozir mana panellar ahvoli juda og'ir. Bu panelni biz umumiy gruppadan chiqarib tashlaymiz. Chunki bu umumiy gruppaning ichida tursa, ishlagan vaqtda nagruzkada yonib ketishi mumkin. Bu juda xavfli. Xo'p, bu yerda mana servis ishlari ketyapti. Hozir to'g'rilab ishlatishga harakat qilamiz. Bu yerga bitta 10 grid invertor qo'yib beryapmiz. 20 kilotli sangro. Oldin chastotnik bilan turgan. Chastotnik yaxshi ishlamagani uchun 10 grid invertor bilan qo'yib beryapmiz. Hozir boyning ko'rsatgan panelimizning ahvoli mana orqa tarafdan yirtilib ketgan. Bitta yecheka umuman ishlamaydi. Ya'ni umumiy gruppa anaviga ta'sir qiladi, panelga. Bitta yecheka yo'q degan. Panellarimizni umumiy holat juda yomon qo'yilgan. Umuman standartlarga muvofiq qo'yilmagan panellar. Arada joy umuman qoldirmagan. Bu qancha 1,5 metr joy qoldirgan o'zi ham. Qishki kuni bu soyalanib qoladi, chunki qishki kuni quyosh pastroq chiqadi, ya'ni yozga nisbatan yotiqroq bo'lib chiqadi. Ishga tushirgandan keyin videomiz davomini qo'yib o'tib ketamiz. Panellarimizni yana